Mana Toifga keldik. Hojilarimiz bilan birga Toifga keldik, maza qilib rasmga tushyapti. Fotosessiya. Olinglar bir-biringlarni rasmga, esdalikka. Judayam chiroyli. Jannat bundan ham chiroyli bo'ladi. Ha, hoji onam, nima qilyapsiz bitta o'zingiz? Tabatullar tomonidan bitta rasm bo'lib keldi. Ha, nima deydi? Sizni Instagramdagi xolasi to'xtang deydi. Ha, yaxshi. Jo'nali ekan. Onamni olib kelaman dedi, olib kelaman, zo'r bo'lib ketgan. Zo'rmi havasi, qarang. Men rosa rasmga tushmadim, rosa tushib qoldim. Yaxshi-da. Yoqdimi, Toif? Rahmat. Vaqtli bolalarim bo'linglar. Amin.